السلام عليكم السلام عليكم انترنت نی اشهد دی فایل نوچل اسلام لاین چاپ قسمت دو دیمک ادوب فتوشوپ بوچ درس لرمز دوام میده عزیزلر من 9-نچی درسمده یعنی ادوب فتوشوپ و 9-نچی درسمده تشریف کاغذ یعنی ویزیت یعنی تیارلایشنه کورسات اوتکن ایدم هم ده حاضر ده من یعنی درسمده 7-نچی درسم یعنی فوتو ماسترینگ دوام sifatida sizlarga taqdim etmoqchiman. Hozirda men sizga oldingi hamda oxirgi darsimni ko'rsatib o'taman. Albatta mening darsimning to'liq holatda texnoman.uz saytida dizayn, ovoz hamda grafika bo'limida mavjud. Mana ko'rdingiz 9-chi dars tashrif qog'oz, ya'ni vizitka tanlash bo'yicha 7-chi dars esa foto mastering. Men esa bugun sizlarga oddiy qilib mana bunday holatda chiroyli endi uchun mukammal bo'lmasa ham rasmni ishlab ishlov berishni montaj qilishni o'rgataman. Mana bu esa before after, ya'ni oldingi hamda keyingi holatlari. Men hozir aynan dush holatini sizlarga qanday qilib tanlash ketma-ketligini ko'rsatib o'taman. Ko'rib turganingizdek mana rasmni oxirgi holatda. Demak, bizga albatta kerak bo'lgan narsa ishlanish uchun alohida personaj hamda fonimiz uchun rasm kerak bo'ladi. Albatta faslga ham kiyimlarga ham alohida e'tibor berishimiz zarur. Mana ko'rib turganingizdek bizda rasm bor, yomg'irda olingan hamman asosi qo'l keladi hamda bizda kuz manzarasi bor HD holatida. Mana ko'rib turganingizdek, demak birinchi qiladigan ishimiz asosiy rasmni pen tool yordamida kesib olamiz. Sana ko'rsangizdek, berilmasa har bitta burchagacha kesib chiqishingiz mumkin. Bu albatta sizning o'zingizning ideyangizga bog'liq hamda tanlagan rasmingizga. Menda hozir action kamerada ancha yomg'irda aquaboxsiz olingan rasm sal sifat pastroq chiqqan, ammo lekin ishlanganda yo'qotib yuborsa bo'ladi. Men hozir shu rasmni alohida qilib kesib olganman. Mana hozir sizlarga yakuniy natijasi qanday bo'lishini aytaman. Misol uchun oddiygina shu personajni o'zini kesib olishimiz uchun o'sha kerakli joylarni belgilab olganimizdan so'ng oxirida yakuniy nuqtani qo'yamiz hamda o'ng tomon bosgan oldin make selection'ni tanlagan holatda phase radius 0 piksel ok, ko'rib turganingizdek bizda xuddi yoki bo'lmasam poligonalli tool yordamida kesilganga o'xshab qoladi hamda kerakli joyga olib o'tishimiz mumkin buni, ya'ni mana bunday holatda yoki bo'lmasam kontrolni bosgan holatda olib o'tamiz. Mana ko'rib turganingizdek menda esa rasm tayyor kesib qo'yilgan, boya aytib o'tganimdek. Shunday ekan biz mana shu kesilgan rasmni o'zini olib o'tamiz, kerakli joyga moslaymiz. Kerakli joyga kerakli razmerda barcha tomonni hisobga olgan holatda mana ko'rib turganingizdek men mana quyosh nuriga to'g'rilayman, ya'ni bu yerdan biz lens o'tkazib yuboramiz hamda poligonal lasso tool yoki bo'lmasa izani olgan holatda mana bu yerdagi oshishi joylarni belgilab olib o'chirib tashlaymiz. Bu albatta rasmni yakuniy qismida bizga anchagina xalaqit berib qolishi yoki bo'lmasa rasmimizni montaj ekanligini bildirib qo'yishi mumkin. Shuning uchun barcha joylarga alohidadan e'tibor berib chiroyli qilib ishlab chiqamiz. Albatta mayda chuydasigacha e'tibor bersangiz rasmingiz ancha chiroyli chiqadi. Agarda o'sha boshlanish qirqilishida, ya'ni pen tool yordamida kesilganda barcha detallari mayda chuydalargacha kesib chiqsangiz bunday keyingi ish hosil bo'lmaydi, ya'ni ortiqcha narsalar shart bo'lmay qoladi. Men esa tayyorlab qo'ygan o'z rasmimni oshishi joylarini kesib chiqmoqdaman. Rasmni orqa fonida qolib ketgan joylari mavjud. Mana ko'rib turganingizdek
har bir detalligacha e'tibor bergan yaxshi. Masalan, mana bugunda ham qolib ketgan, biz rang berganimizda mos kelmay qolishi ham mumkin. Mana bu yo'llarni ham biz o'sha sport fazim brush tool yordamida o'chirib tashlashimiz kerak. Mana bu joylarni ham bildirmaymiz, sababi bu yo'llarda yomg'ir tekkan, o'shancha qora-qora bo'lib qolgan. Bu narsani bizda hozir normal holatda unda content aware holatida bu barcha rasmlarda har xil ishlaydi. Hozir hech qanday xatolarsiz ishlamoqda. Lekin ba'zi joylarda bildirib qo'yish ham mumkin. Mana ko'rib turganingizdek, deyarli chekka qismlarda hech nima qolgani yo'q. Endi project tool yordamida shadows 50% hozirgina yorug'lik berib olamiz. Brush esa 1% bo'ldi mana. Endi background hamda layer 1ni control yordamida layer zonasidan belgilab olib, control n bosgan holatda barchasini birlashtiramiz hamda mana bu yerda fluency yo'q, bu emas, uzr. Covers bor. Mana bu yerdan ham olsak bo'ladi. Bu yerda barchasi matnli holat ko'rsatib qo'yilgan. Pastda agarda adjustments bo'lmasa, past qismdan ochib olishimiz mumkin. Hamda rang, ko'p rangni olamiz. Pastki fotoni inputni 66 hamda outputni shunga mos holatda mana ko'rib turganingizdek 255 217 holatida joylab oldik. Endi background ko'rgan holatda ham bir ishni tugatib o'tishimiz kerak. Ya'ni bu yerda render mavjud, renderdan lens flare hamda mana bu yerga lensni joylaymiz, brightnessni sal kamroq qilamiz. Mana shu qo'lni orasidan o'tkazib yuboramiz. Okay. Ko'rib turganingizdek, mana bu yerdan nur biz tomonga qarab o'tdi. Endi qolgan ishlar esa mana bu yerdan o'sha foto filtr hamda filtrni deep blue ko'rganingizdek mana quyidagi holat. Endi yana bir narsani qo'shamiz, bu yerda gradient mavjud. Gradientda biz hozir pushti rangni tanlaganimiz uchun pastki qismini ko'proq pushti qilamiz hamda ikkinchi tomonini qora qilamiz, sababi qora ko'rinmasdan ketadi skrinda. Okay, 90 gradus hamda normal oynasin skrinni keltiramiz, opsitini kamaytiramiz. Mana ko'rib turganingizdek, asl quyidagi holatga keldi. Asl holat esa mana bunday, biz qo'shimcha ranglarni berdik, quyidagi holatga keldi. Endi esa mana bu yerga ozroq soya berib qo'yamiz. Ctrl Alt Shift yordamida layer yangilangan ochib soya deb nomlaymiz hamda oddiygina brush tool yordamida qora kesda hardness pasaytiramiz, undan olib qo'yib mana bu yerda opsitimizni ham kamaytiramiz. Qo'shimcha idea sal haliga realroq chiqish uchun asqotadi. Mana ko'rganingizdek, endi qolganini ham qo'shamiz. Ko'rganingizdek, quyidagi holatga keldi. Foto filtrni ham ozroq kamaytirib overlayni juda ham yomon ko'tardi. Hozir screenga o'tkazamiz, opsitini kamaytiramiz, gradientda filni ham ozroq kamaytiramiz, sababi u yerda kuchayib ketdi. Colors esa joyida, mana ko'rib turganingizdek rasmimiz tayyor bo'ldi. Endi yozib moslaydigan bo'lsak, oddiygina qilib yozishimiz mumkin. Men hozir shunchaki endi sagin pro deb yozaman oq rangda hamda grafiti usulida yerga qo'llaymiz. Mana bu yerga olib yozdik.
asosan hop yangi layer ochib olib kala layerni bitirib ey yordamni biriktiramiz hamda graffiti yozib edit hamda transform transformda distort bor bu yerdan biz rasmimizni xohlagan joyimizga xohlagan rasmimizda joylashtirishimiz mumkin mana quyidagicha buni graffiti usulidagi darsimda ham ko'rsatib o'tgan edim sir yordamida mana bu yerdagi boshqa joylarni sekin asta bilan o'chirib qo'yamiz. Mana shu qoncha yoki shu o'sha joylarni bilmasligi kerak aslida. Mana istalgan narsam quyidagi natijada chiqdi. O'zingiz chiroyli qilib saqlab olishingiz mumkin. Albatta rasmni sifati barchasi joyida. Mastering, Jpeg, Submit. Hamda yakunda natija 2.5 MB tashkil etdi. Mana biz tayyorlagan rasm quyidagi holatda. Albatta xato kamchiliklar bo'lishi mumkin. Albatta buning uchun sizlardan uzr so'rayman. Bizning 10-chi darsimiz shu bilan o'z nihoyasiga yetdi azizlar. Fikr mulohazalaringiz bo'lsa, albatta videoning pastki qismiga yozib qoldirishingiz mumkin. Shu bilan birga keyingi 11-chi darsimiz nima bo'lishini siz o'zingiz hal qilishingiz mumkin. Ya'ni taklif mulohazalar ko'rmasdan tushunmagan savollaringiz yuzasidan menga murojaat qilsangiz, men albatta bularni bartaraf etib, yangi dars chiqarishga, yangi darsni sizlarga tayyorlab taqdim etishga harakat qilaman. Aytgancha nasib qilsa tez orada qisqa qisqa bo'lsa ham Adobe Photoshop CS6 bo'yicha webinarlarni ya'ni web seminarlarni tashkil etishga harakat qilaman. Meni kuzatishda davom eting. Darslik uchun laykingizni bosishni unutmang. Shu bilan birga kanalimga obuna bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' salomat bo'ling.